Shu panelga quyosh suv isitgichlarini o'rnatyapmiz. Mana bittasi tayyor. Mana ikkinchisi. Hozir endi ikkinchisiga o'tamiz. Mana aka солнечный panellar. Bitmaganini ham oda, bitmaganini ham. Установкалari. Mana ikkinchisi. Ikkinchisi mana endi boshlaymiz. Mana солнечный panellarimiz. Установка ham qilamiz, включать ham qilib berib ketaveramiz. Har doimgidek janob Karlson sigaret tortmoqda.